Yech. Sangacha men. Sizgacha men uyda dam olib yotadigan kunim deyarli bo'lmagan, har doim ishda bo'lganman. Sangacha men birorta ayol zotidan bunchalik qo'rqmaganman. O'zi вообще qo'rqmaganman. Yo'q, unaqa emas. Qattasi sen xullas qo'rqaman. Qo'rqadigan joyda bo'lasizmi? Yo'q. Sizgacha meni asabim buzgan odamga jim, mayli deb o'tib ketmaganman. Sangacha men asabimga xolagancha hech kim o'ynamagan. Xolagan gapini gapirib. Sizgacha menga hech kim sababsiz gul bermagan. Sangacha men hech kimga topgan pulimni qo'shqo'llab olib kelib bermaganman. O'zim ishlatmayman-ku. Men ham o'zimga ishlatganim yo'q, eng qizig'i. Yo, to'g'ri, lekin sizgacha menga pul xohlaganingni ol deb hech kim bermagan pul o'zim ishlab topganman. Sangacha men o'rtoqlarim bilan har kun ko'rishganman. Men ham dugonalarim bilan har kun ko'rishganman. Endi ayol kishi uyda o'tiradi, lekin erkak kishi o'rtoqlaridan ajralib qolishi bu yaxshi emas. Sizgacha men ozg'ingina qiz edim. Demak, men yaxshi boqyapman seni. Buni yaxshi boqmang, pompi qiz bo'lib ketsin. Ertadan har kun makaron va smuzi ichilinsin. Shildiray bilan. Sangacha men birorta ham qiz bilan gaplashmaganman. Ebe. Bu reklamli pauza edi. Kulgu vaqti azizlar. Sizgacha men hech kim paypog'ini kiydirib qo'ymaganman. Dadam kim kiydirganman? Bitta zo'rini aytaymi? Sangacha men hech qaysi qizni bunchalik sevmaganman. Sengacha yo'llarim bu vaqtincha manzillar, sengacha qo'llarim tutib begona dillar.